assalomu alaykum bugun o'zbekiston hududi bo'yicha havo asosan kam bulutli bo'ladi yog'ingarchilik kuzatilmaydi janubda hamda cho'l hududlarimizda ba'zi joylarda shamol 15-18 o'n sakkiz metr sekundgacha kuchayishi ayrim joylarda esa chang to'zorlar kuzatilishi mumkin harorat 20-23 daraja atrofida bo'ladi shanba va yakshanba kunlariga kelib respublika hududi bo'yicha quruq va iliq ob havo saqlanib turadi kunduz kungi harorat ko'tariladi 23-25 yigirma besh darajani shimolda janubda hamda cho'l hududlarimizda esa 27-29 darajani tashkil etadi respublikamizning tog'li hududlarida yigirma to'rtinchi yigirma oltinchi mart kunlari ba'zi joylarda yomg'ir yog'ishi baland tog'larda yog'ingarchilik yomg'ir qor kuzatilishi mumkin poytaxtimiz toshkent shahrida havo biroz bulutli bo'ladi vaqti vaqti bilan o'zgarib turadi yog'ingarchilik kuzatilmaydi kuchsiz shamol esadi harorat kechasi sakkiz o'n darajani kunduz kunlari esa yigirma ikki yigirma besh darajani tashkil etadi ob havo sharoiti qanday bo'lmasin a'lo kayfiyat doimo sizlarga yor bo'lsin